Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Mavzumiz ta'lim muassasasini huquqiy, me'yoriy hujjatlar asosida boshqarish. Reja quyidagi bandlardan iborat: ta'lim sohasidagi islohotlar, ikkinchisi davlat ta'lim standartining mazmun mohiyati. 2019-yil 29-aprelda O'zbekiston Respublikasi xalq ta'lim tizimini 2030-yilgacha rivojlantirish konsepsiyasidagi Prezidentimizning 57-12 farmoni. Farmonda 2019-yildagacha xalq ta'lim tizimida erishgan yutuqlar, 2019-yildagi muammolar, ularni bartaraf etish yo'llari va 2030-yilgacha vazifalar belgilab olindi. Xalq ta'limi tizimida o'quvchilarni bilim darajasini baholashda ta'lim sifatini baholash bo'yicha xalqaro dasturlar va izlanishlarda, ya'ni PEZA, TEMIS, PERLIS xalqaro baholashlarda O'zbekiston Respublikasining doimiy ishtiroki ta'minlanishi vazifa qilib belgilandi. Tur 1860 da umumta'lim muassasasi tasdiqlangan baholash mezonlariga muvofiq zamonaviy maktabga aylantirilishi belgilandi. Maktabdan tashqari ta'lim sifatini oshirish va bolalarni maktabdan tashqari ta'lim xizmatlari bilan qamrab olish ko'rsatkichini 50% ga yetkazilishi belgilab berildi. Umumta'lim fanlari bo'yicha 3000 ga yaqin pedagog ixtisosligi bo'lmagan kadrlar pedagog va kasbiy qayta tayyorlash kurslariga o'qitilishi vazifa qilib belgilandi. Ta'lim to'g'risidagi qonunga to'xtalib o'tamiz. Ta'lim to'g'risidagi qonun 2020-yil 23-sentyabrda qabul qilindi. 11 bob 75 ta moddadan iborat. Ayrim boblarga ham to'xtalib o'tamiz. 4-bob ta'lim faoliyatini tashkil etish va uning nazoratini amalga oshirish. 5-bob ta'lim tashkilotlari, pedagog xodimlarning huquqiy maqomi. 6-bob ta'lim oluvchilarning, ular ota-onasining hamda boshqa qonuniy vakillarning huquq va majburiyatlari. 7-bob ta'lim tarbiya jarayoni ishtirokchilarini ijtimoiy himoya qilish. 8-bob nodavlat ta'lim tashkilotlari faoliyatini litsenziyalash, ta'lim tashkilotlarini attestatsiyadan va davlat akkreditatsiyadan o'tkazish. 9-bob ta'limni moliyalashtirish, davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash. Ya'ni bizga ma'lumki, ota-onalar hamda ta'lim oluvchilarning huquqlari, majburiyatlari ham ta'lim to'g'risidagi qonunda belgilab berildi. Ta'lim beruvchilarni ijtimoiy himoya qilish, ularni sha'ni, qadr-qimmatiga nisbatan zid bo'lgan fikrlarni ta'lim oluvchilar yoki ularning ota-onalari tomonidan aytadigan bo'lsa, ya'ni javobgarlikka tortilishi ham belgilab berildi. Moddalarga ham to'xtalib o'tamiz. Ya'ni ayrim moddalariga. 7-moddada ta'lim turlari. 7 ta ta'lim turi mavjud. Shunda 3-turida o'zgarish bo'ldi. 1-ta'lim turi maktabgacha ta'lim va tarbiya. 2-si umumiy o'rta va o'rta maxsus. 3-si professional ta'lim. 4-si oliy ta'lim. 5-si oliy ta'limdan keyingi ta'lim. 6-si kadrlarni qayta tayyorlash va ularni malakasini oshirish. 7-si esa maktabdan tashqari ta'limni tashkil etyapti. 9-modda, ya'ni umumiy o'rta maxsus ta'lim. Umumiy o'rta ta'lim 3 bosqichda, ya'ni 1-bosqich boshlang'ich ta'lim 1-sinfdan 4-sinfgacha. 2-bosqichi tayanch o'rta ta'lim 5-sinfdan 9-sinfgacha. O'rta ta'lim 10-11-sinflarni qamrab oladi. Ya'ni 9-moddada 7-sinfdan boshlab o'quvchilar kasbiy bilimlarni o'rgatib borish belgilab berildi. Ya'ni seminar, treninglar, davra suhbatlari tarzida o'quvchilarni kasbiy bilimlarni oshirish belgilab berildi. 2-chi rejamizga o'tamiz. Ya'ni davlat ta'lim standartlari.
Davlat ta'lim standartlari Vazirlar Mahkamasining 2017-yil 6-aprelda 187-sonli umumiy o'rta va o'rta maxsus kasb-hunar ta'limining davlat ta'limi standartlarini tasdiqlash to'g'risidagi qarori bilan tasdiqlandi. Bu qarorga muvofiq, ya'ni davlat ta'lim standarti asosida biz dars jarayonlarini tashkil etamiz. Ya'ni umumiy o'rta ta'limning malaka talablari ham belgilangan. Bilim, ko'nikma, malaka, kompetensiya. Bilim o'rganilgan ma'lumotlarni eslab qolib, o'quvchi qayta aytib berdimi, bilim hisoblanadi. Biz bilim bera oldik o'quvchiga. Ko'nikma o'rganilgan bilimlarni tanish vaziyatda qo'llay olish. Ya'ni o'rgangan bilimini ertasi kuni tanish vaziyatda qo'llay olsa, ya'ni malakasi, ko'nikmasi shakllangan bo'ladi. Malaka o'rganilgan bilim va shakllangan ko'nikmalarni notanish vaziyatda qo'llay olish va yangi bilim hosil qilish. Biz o'zimizning fanimizga o'quvchini qiziqtira olsak, bilim ko'nikmani bera olsak, malakani o'quvchining o'zi shakllantiradi. Ya'ni yangi olgan bilim natijasida yangi bilim hosil qilish bu malaka hisoblanadi. Kompetensiya esa mavjud bilim ko'nikma va malakalarni kundalik faoliyatda qo'llay olish qobiliyatidir. Kompetensiya so'zining lug'aviy ma'nosi lotinchadan olingan bo'lib, erishaman, to'g'ri kelaman, mos, loyiq degan ma'nolarni bildiradi. Tayanch kompetensiyalar 6 ta, ya'ni kommunikativ kompetensiya, axborotlar bilan ishlash kompetensiyasi, o'zini o'zi rivojlantirish kompetensiyasi, ijtimoiy faol fuqarolik kompetensiyasi, milliy va umummadaniy kompetensiya, matematik savodxonlik, fan va texnika yangiliklaridan xabardor bo'lish hamda foydalanish kompetensiyasi. Kommunikativ kompetensiya. Kommunikativ kompetensiya ijtimoiy vaziyatda, ona tilida hamda birorta xorijiy tilda o'zaro muloqotga kirisha olish, ya'ni muomala layoqatini yoshlarda shakllantirish. Axborotlar bilan ishlash kompetensiyasi esa media manbalaridan zarur ma'lumotlarni izlab topa olish, saralash, saqlash, qayta ishlashga o'rgatish, ularni layoqatini shakllantirish. O'z-o'zini rivojlantirish kompetensiyasida esa doimiy ravishda o'z-o'zini jismoniy, ma'naviy, ruhiy, intellektual va kreativ rivojlantirish, o'z ustida ishlash, mustaqil qaror qabul qilishga yoshlarimizni o'rgatish. Ijtimoiy faol fuqarolik kompetensiyasi jamiyatda bo'ladigan voqea, hodisa va jarayonlarga daxldorlik hissini uyg'otish yoshlarda, huquq va burchlarini, ya'ni layoqatlarini o'rgatish. Milliy va umummadaniy kompetensiya vatanga sadoqatli, insonlarga mehr-oqibatli hamda umuminsoniy va milliy qadriyatlarga e'tiqodli qilib shakllantirish, ya'ni vatanparvarlik g'oyasini yoshlarimizda layoqatini shakllantirish. Keyingisi matematik savodxonlik, fan va texnika yangiliklaridan xabardor bo'lish hamda foydalanish kompetensiyasi. Aniq hisob-kitoblarga asoslangan holda shaxsiy, oilaviy, kasbiy va iqtisodiy rejalarni tuza olishga o'rgatish va uni amaliyotda bajarish layoqatlarini yoshlarimizda shakllantirishdan iborat. E'tiborlaringiz uchun rahmat.